Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Salatu vesselamu ala Rasulillah. Biz insanın hayatındaki dinle vazifesi yok ki dinle rolü hakkında gepleşip ötekken edik. Sebebi azırı köpçülük, nefakat yaşlarda belki katta adamlarda yem. Din öncelik ahamiyetki egebim yedigenlerse degen çünçe payda opkagen. Din öncelik ahamiyetki egemez. Yani insan usuzam hayatını esip olurdu. Yani din yani bo'lsa bo'lgani yaxshi, bo'lmasa inson hayoti kechaveradi, yaxshi yashashi mumkin degan shunaqa tushuncha odamlarda hozirgi paytda xosatan paydo bo'lib qolgan. Anchagina tarqalgan ham bu narsa. Shuning uchun yo'q, bu din ya'ni inson uchun eng muhim bo'lgan narsa, insonning hayotini tartibga soladigan eng muhim bo'lgan narsa. Mana shu haqida demak suhbatlashib o'tayotgan edik. O'tgan safarda eslaringizda bo'lsa, din deganda nima degan tushunchani aytib o'tgan edik. Din ya'ni fikr va e'tiqodlar. O'shularning bir majmuasiki, inson o'sha narsalarga iymon keltirib, u narsalarni nima qiladi? Xuddi hayotida zarur bo'lgan narsani qabul qiladi. Mana shu narsa din bo'ladi. Dinlar haqida yana biroz gaplashib o'tib ketamiz. Dinlar 3 xil turdagi dinlar bor. Birinchisi samoviy dinlar. Samoviy dinlar qaysilar? Bilasizlarmi? Osmondan, ya'ni kitobi bo'lgan Alloh taolo tomonidan nozil qilingan dinlar deb aytganimiz. Ya'ni bu qaysi? Islom dini bor, Xristianlik va Yahudiylik. Ha, bular ham o'sha Alloh taolo tomonidan nozil qilinganligini da'vo qilishadi, lekin o'sha ularning kitobi bor. Alloh taolo tomonidan nozil qilingan kitob bor. Endi o'zgarishgan, o'zgarmagan u narsalar haqida keyin bafurja gaplashib o'tamiz. Ikkinchisi insonlar o'zlari tomonidan to'qib chiqargan dinlar bor. Bu dinlar qaysi dinlar? Hinduizm bor yoki o'shaning ichidagi juda ham ko'plab dinlar. Ha, aytib o'tdik-ku, odamlar nimaga bo'lsa sig'inishaveradi. O'tga sig'inadiganlar bor, quyoshga sig'inadiganlar bor, o'shani xudo qilib turib. Yana yaxshi yomonlikka sig'inadiganlar bor. Xullas kalom zulmat, qorong'ulik, yorug'likka sig'inadiganlar bor. Bularda turlari ham juda ko'p. Ha, bu insonlar o'zlari tomonidan to'qib olishganda o'sha narsaga o'zlari nom berishgan, nisbatlanishgan. Uchinchi turdagilar da'vo qiladi. Xudo tomonidan deb turib da'vo qiladi, lekin u da'vosiga hech qanaqangi hujjatni keltirmaydi. Bular masalan buddizmni dinlari, masalan buddizmda ular asli kitobi bor deydi. Ha, Xudo tomonidan tushirilgan kitob bor, buni payg'ambar bo'lgan degan gaplarni aytishadi, lekin u narsalarda aniq bir haqiqati yo'q. Demak, odamlarni bu dinga berilishligi bugungi kunda paydo bo'lganmi yoki yaqin o'rtadami yoki qachondan beri odamlarda dinga berilishligi bor? Bilasizlarmi? O avvaldan. Demak, inson dunyoga keldiki, o'sha paytdan beri nima bor? Dinga insonlarni bog'lanishligi bor. Nima uchun odamlar dinga bog'lanadi? O'tmishdan, masalan, o'sha biz aytamiz endi Odam alayhissalom deb aytamiz. Ba'zilar endi Odam alayhissalom demasa ham, lekin o'sha o'tmishdan beri insonlarda dinga bog'lanishligi bor. Nima uchun odamlar dinga bog'lanadi? Javob kerak, chunki insonning xayolida ko'p narsa aylanib yuradi. O'sha savollarga qoniqtiradigan nima kerak? Javob kerak. Javobni inson ba'zan o'sha din orqali oladi. Yana odam muhtoj bo'ladi. Ha, bunga yana kelasi safardagi suhbatimizda kengroq to'xtalib o'tamiz. Odam nima uchun dinga muhtoj? Din o'zi nima insonni qanaqa hayotini boshqarib beradi? Bu narsa haqida inshaalloh kelasi safarda nimada aytib o'tamiz. Yanachi, chunki odamlar doim odam qanday yaratilgan o'zi? Zaif yaratilgan. Ha, bironta korxona bo'ladigan bo'lsa nima haqida o'ylanadi inson? Tashqaridagi kuch-quvvat haqida o'ylanadi. Chunki masalan aytaylik, bir narsa insonni boshlar ko'p bo'lsa, shu men narsa bo'lib qolsa-yu, shu narsadan men qutulib ketsam, men narsa bo'lsa-yu, ya'ni katta bir quvvat haqida o'ylanadi. Shu muammoimni hal qilib olsam, yoki men narsa bo'lsa-yu deydi, mana shu narsalarning hammasi o'z-o'zidan hosodir bo'lib qolsa, yoki men narsa bo'lsa-ki, men soppa-sog' bo'lib qolsam. Demak, har xil odamda nima xayollarida shunaqa narsa o'ylanadi. Shundan odamlar demak dinlarga berilishlik boshlangan. Dinlar o'zi aslida boshida sahih sog'lom din kelgan. Biz e'tiqodimiz shu. Nima uchun? Nima uchun birinchi bo'lib odamlarga sog'lom din berilgan deb tushunamiz? Bilasizlarmi? Odam alayhissalom kim bo'lgan? Payg'ambar bo'lgan. Ha, demak u biz hamma insonlarning kimi? Otasi. Otasi payg'ambar bo'lgan bo'lsa, Alloh taolo u kishiga din bergan.
Demek o din Allah'ın nazil qilgan dini bo'ladi. O'sha dinlar bilan odamlar davom etgan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam buni hadislarda aytib o'tadi. 10 avlod dedi. 10 avlod endi 10 asr demaymiz. Asrni bilasizlar-a? Ya'ni 100 yillik, lekin u paytda avlod deymiz. Nimaga? 10 asr desek necha bo'ladi? 1000 yil. Bitta 10 asr 1000 yil bo'ladi-a. Nuh alayhissalom qancha yashagan o'zi? 1000 yil yashagan. Bitta avlod o'zi ehtimol o'sha 1000 yil bo'lgan bo'lishi mumkin. Shuning uchun 10 avlod o'tgan deb aytiladi hadisda. 10 avlod demak, avvalgilar uzoqroq yashashgan. Hammasi nimada bo'lgan deydi? Hammasi tavhidda bo'lgan, to'g'ri dinda bo'lgan. Ana undan keyin odamlar shaytonlar odamlarga kelib, har xil fitnalarni boshlagan. Shundan keyin odamlarning orasiga shirk kirib ketgan. Buni Ali Nuh alayhissalomning qissasini o'qiyotgan paytingizlarda qanaqa qilib odamlarga shirk kirib ketganligini bilgan bo'lsangiz kerak. Payg'ambarlar tarixida, ya'ni rasmlarni chizib o'shularga qarab ibrat olib ibodat qilamiz deganda, keyin bir muddatdan keyin, ya'ni solih bo'lgan odamlarni rasmlarini chizib olib, ularni qilgan ibodatlarini eslashgan. Mashlar juda ham ajoyib ibodat qilardi deb inson intilib qilganda, keyin ular bir avlod o'tib ketgandan keyin shayton kelib aytgan nima degan? Mana shu sizlarni xudoylar bo'lgan shular deydi. Ya'ni o'sha shirkni o'sha yerdan olib kelishgan. Mana shular orqali Allohga erishasizlar deb. Demak, odamlarni to'g'ri yo'ldan burgan. Demak, avvalda insonlarda to'g'ri sog'lom din bo'lgan. Ana undan keyin adash boshlangandan keyin shayton jim turmaydi. Odamlarga turli tuman bo'lgan, demak, dinlarni olib kelish boshlangan. Shuning uchun greklar bor-ku, greklarni bilasizlar-a? Ha? Yo'q, greklar bu nima degan? Greklan degan. Bular eskidan nima qilib kelganda bular, ha? Ya'ni dunyoda ham boshqarib kelgan, o'sha Rimdan oldin greklar boshqargan. Ular har xil xudolari bo'lgan. Xudolari qanaqa xudolarni bilasizlar? Ha? Yo'q, nimalariki? Greklarniki. Muhabbat xudosi deydi, bunaqa xudo. Har bitta narsaga ular o'zlari xudo qilishgan. Har bitta, demak, o'zi mazmun bo'lgan narsaga ular alohidadan xudo qilgan. Kimdir kuchuk ko'p, Gerakl deb nima qilishgan. Ha, yoki kimdir o'sha bulut xudosi, sevgi xudosi, dengiz xudosi, dengiz xudosini kim aytishadi? Poseidon. Ha? Nima deb aytadi? Poseidon. Ya'ni nimalarda sal boshqacha ham aytadi, Neptun deb qo'yishadi. Neptun bilasizlarmi? Dengiz xudosi deb keladi. Alloh xolam shunaqa deb kelar shekilli. Yana bitta ruslarda bor, ya'ni boshqalarda ham shunaqa bo'lsa kerak deb aytib o'tmoqchiman. Demak, ular har bitta narsaga xudoni nima qilavergan. Ya'ni inson nimaga bu narsalarni qo'ygan? Chunki insonda zaif yaralgan, kuchli bo'lgan narsaga inson doim muhtoj bo'ladi. Mana shundek hozirgi kungacha, demak, odamlarda din bo'lib turib, ko'plab bo'lgan narsalar odamlar o'zlari paydo qilishganda, bu narsalarni, demak, odamlar o'zlariga qabul qilib, shu narsalar orqali hayotda o'zlarini ovuntirib yashashadi. Lekin biz aytib o'tdik, Alloh taolo yagona bo'lgan zot, u zot jo'natsa, hammaga nima jo'natgan? Bir xil bo'lgan dinni jo'natadi. Ha, har xil bo'lgan dinni jo'natmaydi-da, xudo bo'lib turib. Ha, aytaylik, biriga senlar xristian bo'lgan, senlar yahudiy bo'lgan, senlar musulmon bo'lgan deb har xil dinni jo'natmaydi. Sababi nima? Chunki Alloh taolo mana Qur'onda ham aytib qo'ydi, Allohni e'tiborli bo'lgan din faqat islom dini, boshqa dinni qabul qilmaydi Alloh taolo. Islom degani Allohga taslim bo'lish degani. Xo'p, biz endi o'tgan safarda aytuvdik, demak, din sog'lom bo'lishligi uchun qanday belgilarga ega bo'lish kerak? Din sog'lom bo'lishligi uchun, haqiqatan to'g'ri din deb olinishligi uchun mana shu narsa haqida gaplashamiz deb aytgandik. Tushadigan din birinchi bo'lib Alloh tomonidan nozil bo'lgan bo'lish kerak. Chunki insonni kim yaratgan? Alloh yaratgan. Dinni kim qo'ydi birinchi bo'lib? Insonlarmi yoki Alloh taolomi? Alloh taolo qo'ydi. Chunki inson hayotda Allohni roziligini qanday topadi? Unga manhaj kerak, dastur kerak, program kerak deb aytganda. Buni Alloh taolo o'zi berdi. Nima narsani qilsa yaxshi, nima narsani qilsa yomon, buni Alloh taolo o'zi bayon qilib berdi. Chunki odam alayhissalomni yaratganda bu kishi hech narsani bilmasdi. To'g'rimi? Nima narsa yaxshi, nima yomonligini bilmasdi. Alloh taolo bayon qilib berdiki, bu narsa yaxshi, bu narsa yomon, buni qilsang foydali, buni qilsang zararli deb turib, Alloh taolo demak u kishiga bayon qilib berdi. Alloh taologa qanday qilib ibodat qilishlarni o'zi bayon qilib berdiki, bu din sog'lom bo'lishligi uchun
Alloh taolo tomonidan bo'lishi kerak. Birinchi, farishta orqali payg'ambariga tushgan bo'lishi kerak. Agar insonlar mabodo birontasi din yaratib turib, o'zlariga nisbatlashadigan bo'lsa, dinni o'zlariga nisbatlashadigan bo'lsa, bu masalan Avesto dini deydi, na yoki falon din, son din deydi-ku. O'sha din bo'lsa, demak ular nima? Allohga nisbatlanmaganligi uchun u bekor botil bo'lgan dinlar hisoblanadi. Nimaga inson o'zi dinni qo'yolmaydi? Ha, aytdik biz Alloh taolo tomonidan tushish kerak dedik dinni. Nima uchun inson o'zi uchun dinni paydo qila olmaydi? O'shuncha kamchilik bo'ladi. O'shuncha kam, chunki u inson o'zini hojatidan kelib chiqib turib o'zi uchun qo'yadi. Yoki qabilasi uchun qo'yadi, boshqalar uchun qo'ya olmaydi. O'zini zamon uchun qo'yadi, qo'yishi mumkin. O'shunda ham kamchiligi bo'ladi. Shuning uchun u din insonda hamma tomonlama javob beradigan narsa bo'lishi kerak. Bu insonni yaratgan zot Alloh taolo, demak inson o'zini tabiatini yaxshi biladi. Shuning uchun birinchi alomatini bo'lishi kerak ekan, u din Alloh taolo tomonidan farishta orqali payg'ambariga tushgan din bo'lishi kerak ekan. Undan boshqa bo'lgan dinlar hammasi bekor botil bo'ladi. Tushunarlim buni Qur'onda Alloh taolo aytadiki, "Va ma arsalna min qablika min rasul", sizdan oldin biz qaysi bir rasulni jo'natgan bo'lsak, albatta unga vahiy qilganmiz. Menga ibodat qilinglar, boshqaga ibodat qilmanglar deb turib. Bu birinchi sababini bildik. Birinchisi Alloh taolo tomonidan tushgan bo'lishi kerak. Demak, bu bilan hamma dinlar nima bo'ladi? O'z-o'zidan bekor bo'lib ketadi. Faqatgina biz biladigan 3 ta din qoladi. Qaysi dinlar? Xristian dini, Yahudi, musulmon dini qoladi. Demak, qolganlar insonlarni o'zi suzib olgan dinlar bo'ladi. Hech qanaqangi ularda samoviy kitobi ham, boshqasi ham yo'q. Endi bu birinchisi, ikkinchi belgisi, to'g'ri dinni ajratib olish ikkinchi belgisi, u tavhidga chaqiradigan bo'lish kerak. Tavhid nima degani? Allohni yakkalash, yolg'iz o'ziga ibodat qilishga chaqirish. Sog'lom dinni ikkinchi belgisi, u din Allohni yagonalashlikka chaqirish kerak. Nimaga? Chunki Alloh taolo yagona mi sherigi bormi? Alloh taolo yagona bo'lgan zot-a. O'sha zotni aytib o'tdik-ku, insonni yaratishdan bo'lgan maqsad nima edi? Allohni o'zini yakkalashlik, Allohni o'ziga ibodat qilishlik edi, to'g'rimi? O'sha narsa dinda asosi bo'lishi kerak. Dinni asosi Allohni yagonalashlikka chaqiradigan bo'lishi kerak. Shirkni harom qilgan, shirkka boradigan narsalarni harom qilgan din bo'lishi kerak. Chunki payg'ambarlarning qaysi birini Alloh yuborgan bo'lsa nima deb aytgan? Faqatgina kimga ibodat qilinglar deb? Yagona bo'lgan Allohgagina ibodat qilinglar deb hamma payg'ambarlar aytgan. Yolg'iz Allohni o'zigagina ibodat qilinglar deb turib payg'ambarlar hammasi aytgan. Ikkinchi sog'lom dinni alomati bu birinchisi Alloh taolo tomonidan nozil bo'lgan bo'lishi kerak, ikkinchisi Allohni yagonaligiga chaqiradigan bo'lishi kerak. Xo'p, endi qaraymiz. Xristian dini Allohni yagonaligiga chaqiradimi? Chaqirmaydi. Nima deydi? Iso alayhissalomni Allohga o'g'li deydi, ya'ni qo'shib sig'inishadi. Yahudi dinida bor, Alloh taoloni yolg'izlikka chaqirish bor ularda. Bir toifasi Uzayrni xudo degan taqdirda ham, lekin Allohni ya'ni yagonaligiga yagona deb biladi. Alloh taoloni yagona deb biladi. Yahudiylik bilan kim qoldi? Islom qoldi endi. Yahudiylarda bir toifasi Uzayrga sig'inadi, bir toifasi, ya'ni bir bo'lagi. Qolganlari xudoni nima deb biladi? Xudoni yagona deb biladi. Lekin ular ko'proq mushrikdan ko'ra nima ular? Kofir. Nima uchun kofir? Payg'ambardan olmaydi. Muhammad sallallohu alayhi vasallamni payg'ambar deb bilmaydi, Iso alayhissalomni payg'ambar deb bilmaydi. Inkor etishadi. Shuning uchun ularda nima deyiladi? Kofir deyiladi. Xristianlardachi ko'proq ha mushrik kofir deyiladi. Ular ham payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni e'tirof etmaydi, ikkinchisi Iso alayhissalomni Allohga sherik qilishadi. Xo'p, demak u ikkinchi alomati. Uchinchi alomati o'sha dindagi bo'lgan narsa. Payg'ambarlar chaqirayotgan narsalar bor-ku. O'shalar bilan, o'sha asoslar bilan bir bo'lish kerak. Ya'ni o'sha din payg'ambarlar chaqirayotgan asoslarni o'z ichiga olish kerak. Nima asoslar bor payg'ambarlar chaqiradigan? Nimaga chaqirishadi payg'ambarlar? Birinchi aytib o'tdik, tavhidga chaqiradi dedik. Yana nimaga chaqiradi? Bular chaqiradigan narsa butun yaxshilik bo'lgan narsalarga chaqiradi. Odamni nohaq o'ldirmaslik kerak. Ha? Qo'shnini, ota-onani hurmatini qilish kerak. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam kelgan nima deyamizdilar boshda? Qarindosh urushi aloqalarini qilish kerak.
o'g'irlik, yolg'onlik, odamni haq o'ldirishlik, bu harom bo'lgan narsalarni tark etishlikka chaqiradi. Din yaxshiliklarga chaqirib, yomonliklardan nima qiladi? Qaytaradi. Dinda o'sha asoslar bo'lishlik kerak. Shuning uchun demak, sog'lom bo'lgan din yana bitta alomati, u yaxshiliklarga chaqiruvchi, yomonliklardan qaytaruvchi bo'lish kerak. Biz shuning uchun nima deymiz payg'ambar sollallohu Nima yaxshilik bo'lsa ummatini o'shanga yo'llab qo'ygan, nima yomonlik bo'lsa o'shandan qaytargan. To'rtinchisi, sog'lom din bo'lishligi uchun bir-biriga teskari bo'lgan narsalar bo'lishligi mumkinmi? Yo'q. Sog'lom din ichida bo'lmaydi bu narsa. Nimaga bo'lmaydi? Nimagaki u Alloh taolo tomonidan nozil qilingan bo'ladi. Shuning uchun aytadiki, Qur'onda Qur'onni bir o'ylab ko'rmaysizlarmi o'zingizlar dedi. Agar Qur'on Allohdan boshqa tomondan tushgan dedik, ko'plab ziddiyat topilgan bo'lar, bir-biriga teskari bo'lgan narsa. Demak, Qur'onning ichida bir-biriga ziddiyat bo'lgan narsa yo'q. Buni izlashgan, lekin ba'zi ish odamlarning ko'ziga ko'ringan narsada olimlar darhol uni yechib bergan. Masalan, Alloh taolo nima deydi? Bir joyda men degan, men yaratdim degan, ba'zi joyda nima degan? Biz yaratdik degan. Qanaqasiga men deydi, biz deydi. Ha, ko'plikmi? Yoki bo'lmasa Alloh taolo yer osmonlarni nima qilgan? 6 kunda yaratgan deb keladi. Ba'zilari 4 kunda deb keladi. Nimaga bunday degan? Uni darhol olimlar aytib bergan. Juda aliga nima bilan mantiqli bo'lgan javob bilan aytib bergan. Ya'ni Qur'onni o'zidan keltirib, boshqa bir joyda Alloh taolo yerni yaratgan 2 kunda, osmonni yaratgan 2 kunda, ha, keyin yerni obod qilgan 2 kunda. Yana qaytib Yerni obod qilgan degani butun hamma joydagi tog' tosh u daraxt suv hammasini Alloh taolo 2 kunda yaratgan. Shu bilan hammasi nima bo'lgan? 6 kun bo'lgan. Ha, o'shandek, demak 6 kun deb bir o'rinda aytadi, bir o'rinda 4 kun deb aytib o'tadi. Boshqa oyatda esa 2 kun obod qilganligini aytib o'tadi. Demak, bu haligi tashqaridan ko'rgan odam bunaqa ekan, bunaqa ekan bir-biriga zid deydi, lekin hech qanaqangi bir ziddiyat yo'q. Chunki Qur'onni so'zlari juda ham mazmuni juda ham chuqur bo'lgan. So'zlardan iborat. Endi xo'p, bu 4-tinchisi, demak, birinchisi Alloh taolo tomonidan nozil bo'lgan bo'lish kerak. Payg'ambarga tushgan bo'lish kerak u kitob, ya'ni payg'ambarlikni da'vo qilgan haqiqatdan o'sha payg'ambarga farishta orqali kelgan kitob bo'lish kerak. U da'vo qilinayotgan din Allohning yagonaligiga chaqiradigan bo'lish kerak. 3-tinchisi, nima dedik? Butun payg'ambarlar chaqiradigan asoslarni o'z ichiga olgan bo'lish kerak. Ya'ni yaxshiliklar yomonliklarni yomon qaytarishlik, yaxshiliklarga buyurishlik. 4-tinchisi, ichida hech ham ziddiyat topilmagan bo'lish kerak. Chunki ziddiyat bo'lsa, u xudoning ishi bo'lmaydi. Xudoning ishida ziddiyat degan narsa yo'q. 5-inchidan, u din odamlarda asosiy narsalarni saqlaydigan bo'lish kerak. Himoya qiladigan bo'lish kerak u din ichidagi bo'lgan narsa. Ya'ni odamda nimasini? Birinchi odamda dini himoyalangan bo'lish kerak. Odamni obro'si, mol dunyosi Undan keyin odamni zurriyoti ham himoyalangan bo'lish kerak, shuningdek odamlarni o'zlari ham himoyalangan bo'lish kerak. Ya'ni birov-birovga buni narsasiga tajovuz qilishligi mumkin emas. Odamda insonda dini birinchi o'rinda turadigan narsa. Birov-birovni dinini haqorat qilishligi ham mumkin emas, ya'ni musulmon odamga. Ya'ni insonda dini, shuning uchun nima? Murtadlik harom qilingan. Odam o'ldirishlik halolmi? Nohaqdan? Yo'q. Chunki odamning qoni nima qilingan? Himoyalangan. Masalan, kelib turib, xolinga odamni o'ldirib ketishing mumkin emas, qattiq jinoiy javobgarlik bo'ladi. Alloh taolo nima degan? Kimki bir mu'min odamni qasddan o'ldiradigan bo'lsa deb 5 ta azobda aytadi. Qasddan o'ldiradigan bo'lsa. Ha? Va man yaqtul mu'minan muta'ammidan qasddan o'ldiradigan bo'lsa, fajazauhu jahannam. Xolidan fiha jahannam bo'ladi. Xolidan fiha u yerda abad uzoq muddat qolib ketadi. G'adiballohu alayhi Alloh taoloning g'azabiga duchor bo'ladi. Va la'anahu Alloh taolo unga la'nat aytadi va unga juda ham qattiq azoblar tayinlab qo'ygan deydi. Demak, odamning dinini himoya qilingan bu din nimada? Dinda odamning dini himoya qilingan bo'lish kerak. Alloh taolo ana o'shanday qilib himoya qilgan. Keyin mol dunyo ham himoya qilinadi, to'g'rimi? Masalan, xoligan odamni mol dunyosini olib ketolmaydi. Indamasdan, chunki o'g'irni qo'lini kesadi. Odamda moli himoyalangan bo'lish kerak, chunki dinda bu bor degan narsa. Undan keyin odamda obro'si ham birov-birovga kirib keta olmaydi. Haqorat qilsa nima qiladi? Jazolanadi. Chunki birovni g'ibat qilish ham shuning uchun harom. Birovni so'kish ham harom. Va birovni obro'sini to'kish ham harom hisoblanadi. Demak, bu narsalarda din ta'minlagan bo'lish kerak. Undan keyin nasl-nasabi ham dinda ta'minlanadi.
zinoni harom qilgan. Zino nima uchun harom qilinadi? Chunki zinoga qo'yib berilsa, kim kimi bolasi ekanligi ma'lum bo'lmay qoladi. Tushundinglarmi? Kim kimi bolasi ekanligi. Ya'ni xolagan odam xolagan emas, zino qilib ketsa, u bola kimiki? Bola o'sha oila bilan bo'lishi orqasida bo'ladi-ku, lekin zino bo'ladigan bo'lsa, u kimi bolasi? Buni bolasimi, buni bolasimi, buni bolasimi? Demak, ma'lum bo'lmaydi. Shuning uchun nasl-nasablar aralashib ketmasligi uchun zinoni harom qilgan. Demak, dinda 5 ta asosiy bo'lgan narsa saqlanish kerak. Bu odamni dini himoyalangan bo'lish kerak, mol dunyosi himoyalangan bo'lish kerak, joni himoyalangan bo'lish kerak. Ya'ni odam o'zini o'zi o'ldirishligi mumkin emas dinda. Joni ham himoyalangan. O'zini o'zi xohlagandek qilib tashlay olmaydi. Keyin nasl nasabi, bola, ya'ni farzandlar, bolalar himoyalangan bo'lish kerak, kimdan kelganligi aniq ma'lum bo'lish kerak. Keyin yana nima? Obro'si ham to'kilmaslik kerak. Shu narsalarda din himoya qiladi, 5 ta asosiy bo'lgan narsalarda. Buni keyingi paytlarda qonunlar ham olgan bu narsani, lekin aslida dindan olishgan bular. Din shu narsalarni himoya qilib kelgan. Shular bo'lmasa bu din sahih bo'lmaydi. Shu narsalar bo'lmasa u din sog'lom din bo'lmaydi. Ya'ni insonni e'tibor ber, insonga e'tibor bermaydigan. Yana undan tashqari 6-sidan aytadiki, din odamlarga rahmat bo'lib kelish kerak. Zulmga umuman yo'l qo'ymaslik kerak. Tushunarlimi? Bir-biriga ham zulm qilmaslik kerak, inson o'ziga ham zulm qilmaslik kerak. Din odamlarga nima bo'lib kelish kerak? Rahmat bo'lib kelish kerak. Alloh taolo nima deydi? Men zulmni o'zimga harom qildim. Alloh taolo zulm qilmaydi. Sizlar o'rtalaringizda ham harom qildim, bir-biringizga zulm qilmanglar dedi. Shuning uchun birov-birovga zulm qiladigan bo'lsa, jazosi dunyoda ham bor, nimada ham bor, oxiratda ham bor. Oxiratdan qo'rqitdi. Zulm qiladigan bo'lsang, oxiratda qattiq azoblanasan dedi. Shundan din nima odamlarga rahmat bo'lib kelish kerak. Odamlarga o'sha ehtiyojini qondiradigan, ularni yaxshilikka undaydigan, yaxshilikka boradigan bo'lishlik kerak bu narsa. Shuning uchun Alloh taolo nima qilgan? Va nunazzilu minal qur'oni ma huwa shifaa'un va rahmatun lil mu'minin. Biz Qur'onni nozil qildik. Nimaga? Mu'minlarga shifo qilib, rahmat qilib nozil qildik deb aytib o'tadi. Bu 6-sidan. Demak, sog'lom bo'lgan din albatta odamlarga nima bo'lib kelish kerak ekan? Rahmat bo'lib kelish kerak ekan. Islom qayetlarni egallagan bo'lsa, mana biz O'zbekistonlar bo'lsin yoki boshqa joylar bo'lsin, u joylarda ilm taraqqiyoti juda ham kuchli bo'lgan. Ha, masalan Ibn Sino bo'lsin, Beruniy, boshqa olimlar juda ham ko'plab kelib chiqqan. Ya'ni boshqa joylarda mol-mulkini o'ziniki qilib olmagan demoqchiman. Ul joylarda deyiladi qul qilib olmagan. Odamlarga nima bo'lish kerak ekan? Bu din rahmat bo'lib kelish kerak ekan. Odam chunki Alloh taolo tomonidan birovlarga zulm bo'lmaydi. Hattoki musulmon odam kofirga ham, hatto hayvonga ham zulm qilishligi mumkin emas. Zulmni bilasizlar, nohaqdan bir narsa qo'llashlik, nohaqdan. Masalan, sizga qurol ko'tarib kelsa, siz otishingiz mumkin. U haqdan bo'ladi. Lekin nohaqdan degani bekardan bekarga birovlarni o'ldirishlik, hattoki azor berishlik, haqorat qilishlik mumkin emas. Hattoki hayvonga ham mumkin emas. Bekordan bekorga hayvonni o'ldirishga mumkin emas. Bu dinda odamlarga rahmat bo'lib kelish kerak dedi. Birinchisi, demak, Alloh taolo tomonidan bo'lish kerak. Ikkinchisi, tavhidga chaqiradigan bo'lish kerak. Uchinchisi, asosiy dinda chaqiriladigan nasl hammasi bo'lish kerak, ya'ni yaxshilikka chaqirib, yomonlikdan qaytaradigan bo'lish kerak. Hamma asoslar topilish kerak. Biz aytib o'tdik, 10 ta asos bor deb turib. Keyin nima deb aytdik 4-sida? Ziddiyat bo'lmasligi kerak u dinning ichida. Ziddiyat bo'lmasligi kerak. 5-sida odamlarda asosiy bo'lgan narsalarni himoya qilib kelish kerak. Bu dini, nasl nasabi, joni, mol-mulki, obro'si bironta narsasi nohaqdan to'kilmaydi. Bu narsa, demak, himoyalab keladi. 6-sida aytib o'tdik, din rahmat bo'lib kelish kerak. 7-sidachi? 7-sida bu din Allohning shariatiga yo'llaydigan bo'lish kerak. Shariat nima? Insonning hayotidagi hamma narsaga din aralashadi. Chunki Allohning ixtiyori bu. Faqat masalan cherkovni o'zida bo'lib turib, mana faqatgina shanba yakshanba kuni boratda qolgan paytda xohlagan ishni qilmaydi. Din, demak, Alloh taolo dinni insonning hayotini tartibga soladigan qilib yubordi. Shuning uchun payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bizga nimani o'rgatdi? Bilasizlarmi? Hatto bir nimalarga aytgan Salmon Farsiga aytgan nimalari bor-da, sizlarning payg'ambaringlar yahudlardimi, kimlarda aytgan nimasi bor? Hatto hojatxonaga qanday kirishni ham o'rgatadi sizlarga. Din hamma narsani o'rgatadi. Din, demak, mukammal din, to insonni ettamandan turgandan boshlab kechki paytgacha yashab o'tadigan hamma hayoti hamda tug'ilgandan boshlab o'lganigacha, o'lgandan keyingi bo'lgan narsalarga ham javob beradigan bo'lish kerak.
ham mana shu din Alloh taolaning shariati. Bu narsalarda demak Alloh taolo hidoyat qilib, nur qilib nozil qilgan. 8-inchisida esa din yaxshilik fazilatlarga chaqiradigan bo'lish kerak. Ba'zi dinlar chaqiradi. Buddizm odamlarga yaxshilikka chaqiradi. Ya'ni yaxshilikka chaqiradi degan birovga yaxshilik qilish kerak, yolg'on gapirmas kerak, shunaqa narsa. Faqat shu narsaning o'ziga chegaralanib qolgan ular. Biz aytib keladigan oldingi narsalarimiz yo'q. Lekin din sog'lom bo'lsa, hamma shu biz aytib o'tgan alomatlari ko'rinish kerak. Din yaxshilikka chaqirib, yaxshi fazilatlarga ham chaqirish kerak. Yolg'onchilik qilmaslik, xiyonat qilmaslik, o'g'irlik qilmaslik, birovlarni haqqiga yoki huquqlarini poymol qilmaslik bu narsalardir. Shuningdek, birovlarga yaxshilik qilishlik, birovlarga yaxshi muomala qilishlik, yana birovlarga yordam berishlik mana shu narsaga din chaqiradi. Nimaga? Chunki bu narsalar yaxshilik amallari deydi. Yaxshilik amallari. Demak, din yaxshilik amallariga sog'lom din to'liq suratda chaqiradigan bo'lish kerak. Endi bu yerda odamlar chaqirib turib tepadan bombalamaydi. Ha, bu noto'g'ri bo'lgan narsa. Chunki kimlardir ust odamlar ustiga bomba yog'dirib tashlaydi. Yosh bolasi yo'q, qarasa hammasini o'ldirib tashlaydi. Yana bular da'vo qiladi. Biz yaxshilik qilyapmiz deb, yo'q, unday emas. Demak, din haqiqatda odamlarga har tomonlama yaxshilik qilgan bo'lish kerak. Nohaqdan birovni o'ldirmaslik kerak. Bu 8-inchidan 9-inchidan, demak, unga iymon keltirgan odamlar baxt saodatga erishishini kafolatlash kerak. Nimaga dinga amal qilasan? Din dunyoda senga xotirjamlik ato etish kerak, oxiratda senga nima qilish kerak? Jannat yoki muvaffaqiyatni berish kerak. Kim beradi? Insonlar olib kelgan dinlar, masalan, ular oxirat uchun javob bera olmaydi. Sababi oxirat degasi kim? Oxirat degasi Alloh taolo. Chunki hisob kitobni kim qiladi oxiratda? Alloh qiladi, to'g'rimi? Alloh qaysi narsaga asoslanib qiladi? Odamlar tuzgan narsaga mi yoki Alloh taolo o'zi bergan narsaga asoslanibmi? Qaysi narsani so'raydi? O'zi berganiga so'raydi. U din dunyoda baxt saodatda oxiratda o'sha mukofotni ta'minlaydigan bo'lish kerak. Shuning uchun islom dinini sog'lom din deb aytiladi. Sababi dunyoda ham oxiratda ham bog'laydi bir-biriga. Mana shu alomatlarni o'z ichiga olgan din bu sog'lom, to'g'ri din bo'ladi endi. Endi atrofdagilarga qaraydigan bo'lsak, boshqa dinlarga shu narsalarni o'z ichiga olganmi? Aytib o'tdik, insonlar tuzgan dinlar o'z-o'zidan chiqib ketadi bu yerda. Chunki ular bir tomonlama qanaqadir bir nimani manfaatini olgan yoki bo'lmasa ba'zi dinlardan u bu narsani o'g'irlab turib qilib olgan. Lekin xristianlik shunga javob beradimi? Aytib o'tdik, javob bermaydi. Sababi chunki u shirkdan boshdan boshlab shirkka asoslangan. Yahudiylikchi yahudiylik nimaga asoslangan? Bilasizlarmi? Ular irqchilikka asoslanadi. Faqat o'zini millatni e'tiborga oladi. Boshqa millatlarni odam o'rnida ko'rmaydi. O'sha biz aytgan narsalarda hammasi islomda bor. Shuning uchun islom haqiqatan Alloh taolo tomonidan yuborilgan sog'lom din deb e'tibor qilinadi. Chunki biz aytib o'tgan, masalan, 10 ta sanab o'tgan bo'lsak, yana boshqalarni qo'shish mumkin, lekin 10 ta umumiy bo'lgan narsa qaysi bir din javob bera oladi bu narsalarga desa, o'sha islom dini bu narsalarga javob beradi. Chunki Alloh taolo yagona qabul qilgan din ham islom dini hisoblanadi. Inna dina indallohil islom, ya'ni Alloh taoloning huzurida faqatgina islom dinigina e'tibor qilinadi, ya'ni boshqa dinlar emas. Alloh taolo aytdiki: "Va man yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala min." Kim islomdan boshqa dinni xohlaydigan bo'lsa, undan qabul qilinmaydi. Alloh taoloning oldida o'tmaydi. "Va man yabtaghi ghayra al-islami dinan." Kimdir islomdan boshqa dinga qabul qilib, bu ham zo'r ekan deydigan bo'lsa, undan qabul qilmaydi Alloh taolo. Faqatgina o'sha nimaga? Chunki Odam alayhissalomdan boshlab turib, to Payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi vasallamgacha bo'lgan Alloh taolo islom dinini nozil qildi. Islom degan Alloh taologa taslim bo'lib Alloh taolo aytganini qilishlik. Yahudi dini odamlar Musa alayhissalom dinini o'zgartirib, o'zlari kitobini ham, dinini ham o'zgartirib alohida nom qo'yishdi yahudiylik deb turib, xristianlar esa Iso alayhissalom olib kelgan dinni o'zgartirib, o'zlari alohida nom qo'yishdi. Demak, asli din ularda qolmadi. Yahudiylarda ham asli din qolmadi. Musa alayhissalom musulmon bo'lgan, Iso alayhissalom musulmon bo'lgan. Buni Qur'onda juda ko'p oyatlarda aytishimiz mumkin. Nuh alayhissalom musulmon bo'lgan, hammas payg'ambarlar musulmon bo'lganligini Qur'onda aytib o'tadi. Shuning uchun bu yerda islom dinidan boshqa dinlar Alloh taoloning dini emas. Faqatgina Alloh taolo shu islom dini bo'yicha insonlarni hisob-kitob qiladi. O'sha biz aytgan hamma shartlar ham yoki belgilar ham faqat islom dinigina shularga javob bera oladi. Endi inshaalloh kelgusi namozda din insonni qaysi tomonlariga e'tibor beradi?
Nima uchun inson dinga e'tibor qilish kerak? Chunki din insonni hayotini tartibga solib turadigan narsa, shu haqida inshaalloh gaplashib o'tamiz. Savolinglar bormi? Xo'p, masalan aytish mumkin, bu yerda xristianlar o'zining dinini maqtaydi, yahudlar o'zining dinini maqtaydi. Ha? Aytish mumkin. Hammasi maqtaveradi, butparast o'zining dinini to'g'ri deydi, maqtaydi. Xo'p. Biz aytib o'tgan mana bu 10 ta nimalar. Haqiqatan shu narsa o'zi odam aqlan bu narsalar haqiqatan bo'lish kerak deb biladigan narsa. Dinmi shu narsalar bo'lib topilish kerak deb biladigan narsa. Din u Xudo tomonidan bo'lish kerak. Inson tomonidan bo'lsa u javob bermaydi. Chunki inson o'zi uchun o'zidagi qo'ygan odam endi. Alloh taolaning yagona ibodatiga da'vat qiladigan, Allohni yagonalaydigan bo'lish kerak deydi. Boshqa bu boshqa bironta dinda boshqa nimada yo'q bu narsa. Shuning uchun musulmonlargina ajrab turadi. Yolg'iz Allohni o'ziga ibodat qilishlikda. Boshqalar demas. Tushundilarmi? Shuning uchun xristianlik ham din to'g'ri din deb o'zlari aytadi, yahudiylar ham boshqalar ham to'g'ri din, lekin to'g'ri dinni belgilari qaysi bo'lishi mumkin? O'sha belgilarga javob beradimi? Javob bermaydi. Quruq biz zo'rmiz deb aytishligi insonga hech qanaqangi nimani bermaydi. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما